Kim tong atganda radina billahi rabban va bil islami dinan va bi muhammadin rasulan desa Alloh taologa o'sha bandani rozi qilish vojib bo'ladi. Ko'ryapsizlarmi? Gapni qarang. Bir odam tong chog'ida tong otishi bilan Allohni Rob deb rozi bo'ldik. Ha? Radina billahi robban va bil islami dinan. Islomni din deb rozi bo'ldik. Muhammadni rasul deb rozi bo'ldik deb chin dildan aytyapti. Ya'ni Allohga iymon keltirganini, u zotni Rob tarbiya kunanda zot ekanligiga, yaratgan, o'stirgan va tutib turgan. Marhaba. Faqat yaratib qo'yib tashab qo'ygan emas. Odam shakliga keltirib, eskini yuqishni qilib qo'yib bor ketaverdigan emas. Yana tutib turgan. Yo'qdan bor qilgan. Voyaga yetkazgan va har lahzasini tutib turgan Rob deb, ya'niki doim meni qamrab turibdi bu zot deb rozi bo'ldim deyapti. Islomni din deb rozi bo'ldim. Ya'niki islomni hayot tarzi deb. Bu dunyodagi ko'rsatmalar manbasi deb, ta'limotlar markazi deb tan oldim, rozi bo'ldim. Muhammadni rasul deb, Allohning elchisi deb mani o'rnagim, payg'ambarim, shafoatchim va u kishini butun barkamol sifatlari bilan hammasi bilan qo'shib rasul deb men e'tirof qildim. Demak, shu banda Allohni Rob deb rozi bo'lgan, islomni din deb rozi bo'lgan, Muhammadni rasul deb rozi bo'lgan odam o'zini roziligini tong chog'ida e'lon qilsa, ana Alloh endi uni rozi qilishi vojib bo'ladi. Banda tilagiga yetar ekan. Alloh unga yordamchi bo'lar ekan. Ana, qaranglar, qandek zo'r narsalar. Qani kim aytadi, dunyoda shunaqa gap bormi biror boshqa xalqda? Yo'q. Hech qanaqasi yo'q. Faqat sizda bor, bizda bor.